Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Xid yordamida davolanish mumkinligi haqida hech eshitganmisiz? Agar eshitmagan bo'lsangiz, buni aromaterapiya deb aytiladi. Keling, bugun mana shu haqda sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Sog'ayish uchun endi xidlash kerak. Endilikda siz nafaqat tabletka yoki qandaydir qorishmani ichishingiz, umuman hech narsani iste'mol qilishingiz shart emas. Shunchaki ro'molchaga yoki yostig'ingizga efir moyidan surtib qo'yib, xidlab davolanishingiz mumkin. Yog'lar afsuski arzon emas. Efir moylari juda qimmat turadi. Chunki ularning ishlab chiqarish jarayoni sekin, mashaqqatli va qimmat turadi. Masalan, birgina atirgul tomchisini ishlab chiqarish uchun 30 ta atirgul sarflanishiga to'g'ri keladi. Yog'larni qancha ko'p ishlatilsa, shuncha ko'p foyda beradi qabilida ish qilish to'g'ri emas. Yog'larni ishlatishdan avval terapevt maslahatini olish tavsiya qilinadi. Ushbu efir moylardan turli xil kasalliklarni davolashda ishlatishingiz mumkin. Xususan, aromaterapiya ovqat hazm qilishning buzilishi, uyqusizlik, akne, turli xil og'riqlarni qoldirish uchun va bundan tashqari xotirangizni o'tkirlash va uni kengaytirish imkoniyati ham mavjud bo'ladi. Aromaterapiya aholi salomatligini saqlash yo'lida ham ishlatilmoqda. Xususan, bugungi kunimizda kasalxonalar va jamoat joylarida infeksiyaning oldini olish uchun ishlatishmoqda. Xususan, ular havoni tozalash, virusga qarshi antibakterial va antiseptik xususiyatga ega. Dunyo bo'ylab hozirgi kunda taniqli kasalxonalar va universitetlar aromaterapiya ustida ko'plab izlanishlar olib borishmoqda. Agar mahsulotimiz sizda qiziqtirish uyg'otgan bo'lsa, marhamat qilib Biastor do'koniga o'zingiz kelib, hatto hidlab ko'rishingiz ham mumkin. Hozircha esa sizga xayr, salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling.